Assalomu alaykum tajribali ustalar kanalining obunachilar. 2026-yilda yaxshi niyatli uchastkani boshlab olgan ukalarimiz uchun qaranglar. S brendda chiqadigan g'ishlarimiz bo'ladi. Bu yerdagi g'ishlarimiz juda ham sifatli bo'ladi. Ancha yildan beri akalarimiz bilan birgalikda ishlaymiz. Xudo xolasa g'ishlari sifatli. Hozirgi kunda narxi nech pul, sho'ri bormi deganlarga, dastavkasi qayergacha deganlarga sizlarga chiroyli qilib ma'lumotini beramiz. Bugun biz Farg'ona viloyati Rishton tumanidamiz. Rishtondagi g'ishlardan narxini sizlarga chiroyli qilib yoritib beramiz. Xohlasalaring 10 mingtalik mashinalar, xohlasalaring mana shunday mashinalarimizda texnikalarimiz zo'r qilib yetkazib berishaveradi. Bo'lmasa videomizni boshladik, bittadan laykni bosib turasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Sizlarning yaxshimi ekan? Xudo xolasa xalq xizmatidan charchamang. Rahmat. G'ishlarimiz doimgidek o'sha sifatli chiroyli chiqyapti aka. Ha, xudo xolasa. Gap yo'q. Aka, hozirgi kunda bir kunda xom g'ishimiz nechta chiqadi zavodda xom g'ish? Bir kunda hozir 200 ming, 190-200 mingda yuribmiz. 210 ming ham chiqardi, eng ko'pi. Ha, juda ham zo'r. Hozir mana bu pishgan g'ishimiz qayerga ketyapti aka bu? Bu pishganish Marg'ilonga ketyapti. Marg'ilonga ketyapti. Necha mingta oladi bu? Bu 3 mingta oladi. 3 mingta oladi. Menga kichikroq ob'yomda keladiganlarga shu texnikalar, ha? 2,5 ming, 3 ming so'raganlarga boraveradi. Juda ham zo'r. 5 mingtalik, 10 mingtalik mashinalarimiz ham bor. G'ishimizning razmeri nechiga necha aka bu? G'isht razmeri 12,5 ga 25. Bunaqasi 6,5. Mana. Bunday 12,5, 25, 6,5 qalinlikda. 6,5. S brendda chiqadigan g'ishlarimiz. Ob'yomimiz ko'p, sababi bu birinchi joyimiz bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi joyimiz Prezda, ha? Prezda. Ikkinchi zavodimiz Prezda. Prezda oldida. Navoiy Prezda. Navoiy Prezda. Xo'p. Tushunarli aka. Narigi mashinamiz qayerga ketyapti aka? Narigi mashina Quvaga ketyapti. Quvaga. Aha. Dastavkalar vodiy bo'ylab, ha? Vodiy bo'ylab dastavkalar bor. Vodiy bo'ylab dastavkalar bor. Xudo xolasa kelishilgan holda. Aka, misolcha endi ko'pchilikdan savol bo'ladi. Sho'ri bormi deydi aka? Sho'r bormi? Sho'r endi hali yo'q deb hech kim javob bera olmaydi. Lekin sismalar tagidan jinday chiqishi mumkin. Sismadan namlik hisobiga-da. Bu degani 5-10% bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Lekin sho'ri bor ekan deb hech kim bizga hali shu vaqtgacha kelgani yo'q. Sho'ri bor. Xudo xolasa. Misol uchun qurilishda keyinroq qilaman degan aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsa oldindan to'lov bormi? Misol hozir sizga to'lovni qilib qo'yib, aka, sizga oldindan to'lov qilib qo'yib, 1 oydan kimmi, 2 oydan kimmi, 3 oydan kimmi oladigan bo'lsam bo'laveradimi? Bo'laveradi. Kelishib, nechta oladi, nechtaga to'lov qiladi, hozirgi narxda kelishib to'lab qo'ysa ham, 1-2 oydan keyin olsa ham yetkazib beraveramiz nechta bo'lsa. Juda ham zo'r. Narx o'ynasa ham farqi yo'q. Ha, o'sha to'lov qilgan narxida yetkazib berasizlar. Oshib ketsa ham, to'g'rimi? Juda ham zo'r. Aka, xo'p, xom g'ish sotiladimi, yo'qmi? Yo'q, xom g'ish sotilmaydi. Xom g'ish sotilmaydi. Faqat pishgan g'ish sotiladi. Hozirgi kunda zavod narxi nech pul bo'lyapti aka? Zavod narxi o'zi 850 edi. Xo'p. Endi hali odamlarga jicha nima bo'lmasin deb tushirib qo'ydik hozir. 50 so'm tushirdik, 800 dan qilib qo'ydik. Ha, bo'lsa xalqqa bo'lsin deb 850 lik g'ishni 800 so'm qilib qo'ydilar. 800 so'm qilib qo'ydik. Zavodda o'zida 800 so'mdan, to'g'rimi? 800 so'mdan yukladik. Misol masofasiga qarab yetkazib beraverasizlar. Farg'ona, Andijon, Namangan bo'ylab yetkazib beraveramiz. Gap yo'q. Masofaga qarab yo'l kirasi qo'shilaveradi. Yaqinroq bo'lsa. To'lovlar qanaqa usullarda aka? To'lovlar qanaqa usulda istasa o'shanaqa usul. Naqd pul, перечисление, kartadan kilik orqali tashab bo'laveradi, xullas. Misol uchun bizni musofirda ko'radiganlar ham borda, shuning uchun Rossiyadan turib kartalarga tashab bersa ham bo'laveradi. Juda ham zo'r. Qadrdonlar, qo'ldan kelgancha mana ma'lumotni berdik. Katta ishlab chiqaradigan sexdan bo'lyapti. Inshaalloh g'ishlar aka yetkazib berilaveradimi? Qishin, yozin bitta g'ish bo'ladi. Mana fondlarimizni ko'ryapsiz-ku. Fondni sotmasdan fond qilib tashlayveramiz. Qishi bilan pishirib, erta bahor yangi g'ish chiqquncha ulaveramiz-da pishirib. Bundonlar o'chmaydi. Xohlagan paytda kelsa bo'ladi. Juda ham zo'r. Qadrdonlar, Alloh xotirgancha ma'lumotni berdik. 800 so'mdan zavod narxi. Agar o'zingiz texnikangiz bo'ladigan bo'lsa, kelib o'chirit bilan 800 so'm olib ketadi. Yuklatib beraverasiz. Faqat o'chirit bilan olib ketadi. O'chirit bilan olib ketadi. Gap yo'q, juda ham zo'r. Akalar qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Ana bu joyda mana ketayotgani, mana bu joyda yuklanyapti. Bu yuklanyapti turgan qayerga aka? Mana. Bu yuklanyapti turgani Andijonga ketyapti. Andijonga ketyapti.
Quva, Andijon, Marg'ilon, Farg'ona shu tomonlarda yetkazib berilyapti. Xudo xolasa chiroyli qilib. chiroyli qilib yetkazib. Mana shu yerda mehnat qilyapti turgan akalarimizni mehnatini qadrlab, kaminani mehnatini qadrlab, mana shunday qilib like bosgan qo'llaring muborak, kabatullohni ushlasin. Yurtimiz tinch, osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin.